Bo'ldi, relslarni o'tkazishni yig'ishtiring. Siz qidirgan shkafingizni topdingiz. Shkaf A4. MT Santos, solta putaria, porra. Esse é o MT Santos que tá barulhando tudo. Sei muito bem dessa mina, a besta nós já conhece. Sei muito bem dessa mina, a besta nós já Razmeri 180 ga 240 bo'lib, antresoli встроенный yaxlit eshik ichiga kirgazilgan. Shkafimiz rangiga kelsak, bu alohida tema. Fasad rangi сочный kashmir, korpusi bo'lsa Jackson shpon teksturali laminat rangidan yasalgan. Ishonavering, bunaqa rangli kombinatsiya shkaf hech qayerda ko'rmagansiz. Shkafimizni yana bitta фишка siga e'tibor berasizlar. Bu eshik ichiga qotirilgan maxsus встроенный ruchkasi bo'lib, har qanaqa ishlatganingizda ham tushib qolmasligi aniq. Shkafimiz ichi bo'lsa shunchalik qulayki, har qanaqa kiyim mazza qilib shkaf ichiga kirib ketadi. Qisqasi, shkaf kerakmi? A4 modelimiz sizga aniq to'g'ri keladi.